Assalomu alaykum, Faxriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Erkinboy akamizni qo'y fermalaridamiz. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylarning narxini, akalar, sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Akalar, videolarimiz yoqsa, bittada like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugun hafta kunimizga seshanba, 16 iyun 2026-yil. Akalar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha maza qilib, bittada like bosib tomosha qilaverasizlar. Bu yog'ida Erkinboy akamizni o'zlar. Aka, assalomu alaykum. Charchamasdan. Alaykum assalom. Faxriddin, yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Obunachilar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hammalaring, hammani xonadonidagi chorvasiga baraka tilab, xonadoniga baraka tilab, bugungi videolarimizni boshladik. Bizni sog'ingan obunachilar bittadan like bosib, obuna tugmasini bosasizlar. Поделиться tarqataveringlar. Narxlarni, uka, xudo xohlasa, yengil qilib beramiz. Lekin aka, anchadan beri chiqmayapsiz. Yo'q. Bugungi narxni qo'ldan kelgancha bozordan arzon qilib Yo'q, chiqarib bozordan xudo xohlasa imkon qadar arzon qilib beramiz. Arzon bo'ladi, aka. Arzon bo'ladi bugun, xudo xohlasa, uka. Gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin. Aka, bugunga nechta qo'yimiz bor? Nechta qo'y chiqarib beramiz? Bugungi soni, uka, bir 4 partiyani qo'y chiqaramiz. To'rt Soni partiya. bir, ha, 60 ta 70 ta qo'y chiqaramiz, xudo xohlasa. Birinchi partiyamizga 23 ta soni. Birinchi partiyalarimizga, lekin, akalar, oyoq qo'llari uzun, yungilari olib qo'yilgan, boqishga tayyor Tayyor. holatda. Bir dona sarig'idan, bir dona oqidan, qolganlari, akalar, hammasi qora kashtaklardan. Lekin qo'ylarda, aka, badani semiz, oz bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham sutga to'ygan, suyakli qo'zilar ekan, aka. Xudo xohlasa, uka, o'sha obunachilarimiz maza qilib boqadigan qo'ylarni olib kelib qo'ydik. Bularni, uka, sovlig'i ko'proq. Sovlig'i ko'proq. Ha, 16 dona sovlig'i, 7 dona qo'chqori bor. 16 dona, akalar, sovlig'imiz bor To'g'ri ichida. variantdagi sovliq. Bu hali 4 oylik, 5 oylik qo'zi emas. Bularni конкретно aytaveraman, uka, avgust oxiri, sentyabrga qo'shilaveradi. Qarang, dumbalari ham tik dumba. Osilgani yo'q ekan, a? Kastaklari, uka, hamma yo'g'i kelishgan. Qo'chqorni shunday qo'shsa, xudo xohlasa, qochmay qoladigan variantda emas. Qo'ylarni hammasi, uka, Demak, bir-biridan oz-ozdan go'zal. yemni berib, boqishsa, kun sayin o'zgaradigan Kun sayin variant, aka. o'zgarib, uka, bular xudo xohlasa avgust oyiga hozir, uka, 70 plyusda qo'y. Hozirgi 70 plyus. 6 oylikdan o'tgan, 7 oylik atrofidagi sovliqlar, qo'chqorlar, ha deng, bir yerdiki. Sentyabrga borib, uka, bo'lsa 85 bo'lar, xudo xohlasa. Mana 2 oyda qo'yam, ancha o'sib qolyapti-yu, to'g'rimi? Boqsangiz o'zi o'saveradi. Uzunligini qarang, aka, mana bitta-bitta o'tyapti mana. Olib borasiz, maza qilib boqasiz. Aka, qachon yetib keldi? Yeb icharidan nima gap bular? Bular, uka, avval kuni kelgan, kecha bir kun rosmana sinovdan o'tib, yunglarni oldirib, qo'ylar charchav chiqarib qo'ydik. Demak, boqishga tayyor. Boqishga tayyor. Sotishga ham tayyor. Buni sotish kerak, boqishga tayyor. Bitta obunachingizga qo'y, agar bitta yaxshi mashinani sotib, mashina olaman degan obunachingiz bo'lsa, uka, buni avgustgacha boqsa, bitta mashina ikkita bo'ladi, uka. Mana sizga, aka, imkoniyati zo'ri. Siz, aka, bittada like bosib telefon qiling. Aka, 23 ta dedimmi? Mana bu qo'chqor. Qo'chqorni qarang, ey. Go'sht yo'nalishiga boqing, aka, yangi yilgacha o'zi semirib, badanini qarang. Hozirgi holatda ham lekin semiz ekan. Aka, Badani zo'r qo'chqordi, uka, 75 bo'yi. Mana bitta o'zi yuryapti unda, Bitta aka, o'zi, qarang. ha. Mana. Реально. Aka, birinchi o'rinda lakasani tashlab berasiz. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, Adresimiz tayin, Faxriddin. Ha, kelib ko'rishadi, ustida yo'qsa savdo qilishaveradi, aka. Qilishaveradi, xudo xohlasa. Avvalo tevasiga kelib qo'ydi. Tevasida kelib ko'rishsin, qo'y yoqadi, uka. Men qo'ygan narximdan ham, xudo xohlasa, o'tib beraman, qo'limda ushlab turib, baraka deysiz. Aka, 23 ta dedingmi? Soni 23 bosh. Bir joyga olamiz deydi akalarimizga. Sifati zo'r, buni munoqani yo'q aka. Yo'q, kasal kusal unaqasi yo'q, uka, qo'ylar. Borgandan keyin bir qator лечения larni qildirib olishadi. Endi baribir ham doktor ko'rigidan o'tkazib olishsa yaxshi. Maza Uka, qilib. Obunachilar buni лечения sini qilamiz deyish, qilganmiz deyishdi. Cho'ponni gapi. Cho'ponni Haligi gapi. Emlashini ikkinchi marta qilib bo'lmaydi-yu. Olib borishadi, bir 15 kun nari berida emlashini chiroyli qildirib Bir qator olishadi. o'zlari, Ha. ha. Biz ham yolg'onchi bo'lib buni emladik ya bunday demaylik. Biz Yo'q, emlaganimiz реальный yo'q. Ha, реальный bo'ladi bizda, uka. Unaqa hali oldi qochdi gap bo'lmaydi. Aka, narxi qancha? Faxriddin, 4 million 200 ming, 4 million 400 ming, 4,5 milliongacha qo'yilyapti, uka. Bu bizda 4 million unaqa narsalar yo'q, uka. Bir joyga bo'lsin, bitta aytaman, hali qisqa qilamiz videoda. 3 million 900 mingdan bir joyga qilamiz. 3 million 900 ming so'm. 3 million 900 ming so'mdan, uka. Ey, Bir joyga Erkinboy aka. qo'chqor sovlig'i, uka. Aralash. Ha, yo'q, qo'chqorini alohida deysa, qo'chqorni alohida ham sotaveraman. Alohida ham Ha, ajratib. Ajratib, uka, menga o'sha qo'chqorlaringiz yoqdi deysa, oq qo'chqor, o'sha hozirgi qo'chqor uni shoxli ushlaganim, qo'chqorlar ham yomon emas, Faxriddin. Ya, uni oyoq qo'li uzun, yelka kiyim. Baqa haydagin, qo'ylar to'planib turibdi. Baqamda haydagin. Qo'chqorlarni ham 3 million. Alohida 3 million 900 ming so'mdan Fahriddin, 7 oylik. Oldi o'zi to'g'liga o'tay deb qolgan. Akalar. To'g'li bular o'zi, to'g'li variantdagilar. Oldi o'zi to'g'li variantda. Mana shu ham sizga. Sovliq Fahriddin Sovliq ajrayadi. Qarang, sovliqda. Mana yuzini qarang. Aka, ne narsa? 3 million 900 dan demang. Sal ozginadan kelishtirib ayting. Fahriddin, o'zingiz Erkinboy mana aka. Realni turibsiz uka. Bo'ylarini uka o'zlariga o'lchab beraveraman. Hozir metrni topolmay qoldim, to'g'risi. Kecha beylardi bir уборка qilinuvdi. 3 million 4 million degani ham kanalingizda uka anchadan ham tanaffus bo'lib qoldi. Aka, 100 ming so'mdan kam berishlar 38 dan. 23 tasiga. Baraka topsin. Fahriddin. Ketdimi aka? Ketdi. Qo'chqorov sovlig'i 3 million 800 ming so'mdan bir joyga ketdi. 3 million 800 ming so'mdan akalar, laykni bosib telefon qilinglar, lekin mayda chuyda qo'ymas. Yo'q. Holatiga yarasha, sifati zo'r. Olib borasiz aka, maza qilib boqaverasiz. Telefon qilsangiz to'liq ma'lumot beriladi. Sovlig'ini o'zini olamiz deydigan akalarimizga ham ajratib tashlab berilaveradi. Muammosi yo'q. Qo'chqorini sovlig'i telefon qilsa to'liq Ishlari ma'lumot beriladi. bitadi uka. Fahriddin, bunday qilamiz uka. Qarang, shu qo'yimdan mana qo'limda ushlang. Obunachilar ham endi kichkina odam bo'lmaydi, bu YouTube ko'ryapti odam. YouTube'da doim aytamiz, arzon qo'ygan odam arzon qo'y sotadi. Chiqib olib bunday bunday degan gap bo'lmaydi uka. 50 ming so'mdan qo'ysam uka 1 million 150 ming so'm o'tib beryapti. Alloh baraka qilsin. 3 million 750 dan bo'ldi uka. 3 million 750. Ha, 3 million 800 dan emas, mayli bo'pti. Obunachilaringizga uka. Mana realni qo'ydi ko'rsating, 3 million 750 ming so'mdan. 3 million 700. Bir yerga tortdim deganga tanlab olishga ham ozgina plyus qilamiz Fahriddin. Tanlab olishga? Bitta, ikkita oyog'idan tortib olishsa tanlab olishga plyusi bor. Lekin kelib olib turib shunday tayoq tashlab 5 tani, 8 tani, 10 tani haydasa 3 million 750 mingdan. Barakasi. Barakali bo'lsin uka Telefon pulimiz qilishadi, ham, og'an ham, sotgan ham barakali bo'lsin uka. Jichadan yo'l qo'yib berasiz aka, telefon qilib. Mayli o'zlariga yana nimadir olib sunmadan uka, bizda bexayr ish bo'lmasa Barakasi hozirgacha. bersin. Xayrlari bor. Siz aka telefon qilsangiz bo'ldi, ishingiz bitadi. Uka bunday ushlab olib turib arashan yoki bunaqa deganimiz yo'q mana. Mana shu Yo'q, qo'yni mana ham shu yuzini qo'y. tiniqlig'i Realni qarang, sotgan yaxshi. Badanini qarang, dumba разрез ini qarang, hamma yo'g'i kelishgan. Badani yaxshi ekan. 70 plyusda uka, 70 dan kam emasda qo'ylar Fahriddin. 70 plyus. Shu ham ketaveradi o'sha bitta narxda. Shu ham ketdi. Ha, 3 million 750 dan ketdi qo'ylar uka. Gap yo'q. Aka, endi bu birinchi partiyalarimizmi? Ha, bu birinchisi. Hurmatli obunachilar, endi akalar ikkinchi partiyalarimizga mana sizga ayoqni ham damini beraveradigan variantidan. Erkinboy aka, nechta bular endi? Bular soni uka 25 bosh. 25 dona akalar bir pachka. Mana sizga. 22 ta irg'achisi bor Fahriddin. 3 dona qo'chqori bor. Bular ham mana ko'k ustida 1 2 3 qo'chqor mana. Hop. Qolgan hammasi uka irg'achi. Sarig'i, ko'ki, oqi har xilidan. Kashta Sovlig'i variantlar. muammo bo'lyapti turadi. Bugunga faqat sovliqlaridan ekanda. Bugungi uka sovliqni ham o'sha durlaridan, lobarlaridan, Janavarlar aka, laykni bosib qo'ying. Mana sizga 25 dona aka. Son 25 da 22 bosh sovlig'i uka. Necha oylik buni yoshlari qanaqadan? Bular uka 5 oylik atrofida. 5 oylik akalar plyus minus atrofida. Rang-barang, sariq, kashtan, Turli xilidan, ko'k, turli xilidan. Oq, hamma rangidan bor. Tumshuqlariga akalar yaxshilab e'tibor berib, maza qilib tomosha qilaverasizlar. Yuzi tiniq, Fahriddin, 25 ta aka. Munnoqqani, yo'tal, Mana bog'ingiz kasal, bormi, yo'q. dalangiz bormi? Olib 4 ta, 5 ta iloji bo'lsa hammasini bir joyga tashlab qo'ysangiz maza qilib aka baraka topasiz. Uka qo'ydi. Oh, Polvonni qo'ydi. janavar. Polvonni qarang, badani semiz. Qani, O'lchab qo'yilgan metr baxta ekan. bering aka, Fahriddin. metrda bering, qani. O'zingiz o'lchang mana. Realni tek qo'y turga yo'q bo'ldi. Mana. Qani, mana shunday holatda ham aka 70. Narigilar uka 75, bular 70 ga beraveramiz. Bularda aka 70 ga beraveramiz, a? 70 plyus edi. Mana narigilar. yurish turishini qarang aka. Laykni bosib qo'ying. Aka, 25 tasini bir joyga qanchalar deymiz? Narxini kelishtirib aytingchi. Qo'ylar holati zo'r. Issiqda Shu qo'ylardan qiynalmaylik. opalaridan, akalaridan uka 100 ming so'm endi ozgina farqiga 100 ming so'm qilamiz. 100 ming 3 million 750 midi? Aha. Ha? 3 million 650 bo'pti, 3 million 600 qilamiz Fahriddin. 3,5 dan tekis. 3,5 dan ozgina kam bo'lib qoladi uka. Aka, maza qilib boqishsin. Yengil bo'lsa, bugun yengil bo'lsa aka. Fahriddin 3 million 550 550 qilamiz. Yo, aka 50 deb yo'q. Erkinboy aka, Qo'y maydalashma. ko'taradi, ishonavering, 37 ni ham 3,5 ni ko'taradi. olishsin. Keng mayli, aytyapmiz. Maza qilsin aka. Arzon qo'ygan odam sotadi deyapmiz. Mana qo'ydi maza qilib olib boqishsin uka, 3 million 700 ni ham ko'taradi. Mayli uka, 3 million 550 bo'lsin. Bo'p telefon qilishadi o'zlariga. Ya videoda aytasin. Videoda aytamiz bo'pti, 3,5dan uka. 3,5dan ketdi. Sig'magan Fahriddin shu Barakasini. Gap yo'q lekin. Akalar, 3 500 000 endi laykni bosib qo'yasizlar. 3 500 000 so'mdan mana holati zo'r, ideal holatda aka. Sifatni qarang. Shu qo'yni ham Mana bu qo'ylar. To'g'onchi mana shu Mana. qo'yni ham 3 500 000 deyapsizmi? Badanim semizligini janavardi. Ketdi aka, tildan chiqdi, bo'ldi. Ha, bo'ldi uka, sizni 3,5 kanalingizda uka tanaffusni ko'paytirib berdik, aybimizni yuvamiz uka. 3 3 500 500 000 000 so'mdan. Bir joyga tanlab olishga ozgina obunachilar plyus qilib qo'yamiz. Barakasini bersin. Tanlab olishga akalar holatiga qarab turib Holatiga kelishlar. qarab endi ichida Telefon uka, qilsangiz aka, ishingiz bitadi. Mayda chuyda qo'ymas. Telefon qilib to'liq ma'lumotini so'rang, berilaveradi. Unisidan muammosi yo'q. Bu endi aka ikkinchi partiyamiz, a? Ha, ikkinchi partiyamiz. Akalar, uchinchi partiyalarimizga mana sizga sovliqni yirigidan so'rovdingizmi aka, bittada laykni bosib telefon qiling, soni o'zi 3 dona, bir pachka, bir kishini qo'yi. Tishlari qanaqadan aka buni? Buni 4 tish, 6 tish Fahriddin tishlari. 4 tish, 6 tish, bir dona qora kashtanga bor ekan, bo'ynida tumorlari bor. Janavarda. Qora kashtanda uka Hisori o'sha udarini boqaman degan gap. Bo'yi uka 85 plyusda. 85. Gaziga 1 metr keladi bunaqasi, mana shu qora qo'ydi o'zi ham. Voh, janavarda qarang. Sovliq qo'ydi bilasiz uka, chars bo'ladi, ha? Bir yerda turmaydi mana. Buni hozir men ushlab bunday deganim bilan mana o'zlariga realni tashlab beraman. Mana. Qo'yni ko'ryapsiz, o'ynab turibdi. O'ynab kulib yayrab turibdi. Chunki mana ishtahalari ham zo'rlig'ida mana shunaqa yugurib yuribdi janivar. Aka, nima deymiz? Bo'g'oz qisir. Uka 50-50 beraman. Ana shu gapingiz to'g'ri. Egasi qo'chqor bilan yurdi dedi, men 50-50 beraman. Mabodo olib borib 2 oy boqishar, 3 oy boqishar. Qo'llarida qo'y bo'g'oz chiqsa boru, 10 millionga berishmaydi bittasini. Qo'y bo'g'oz chiqsa baxtlari. Mana aka, bo'g'oz chiqsa baxtingiz. Chunki bo'g'oz desangiz erta borgandan keyin tug'masa undan yomoni yo'q. Undan yomoni yo'q. Mabodo 2 oy boq bitta qo'chqorga qo'shishadi. Bo'g'oz bo'lmasa bo'g'oz qilib olsa ham bu qo'y qilib oladigan variant uka. Mana aka, qo'chqoringiz bo'lsa qo'shib qo'ying. Qora qo'y Sovliqni. mana narigisi uka 6 tishda, mono qo'y 4 tish mana. Aka, narxini nechi puldan deymiz bu uchalasini bir joyga olsa? Chiqib olib uka 8 million unaqa bunaqa narx yo'q. Bir yerga bo'lsin Fahriddin 7 700 000 so'mdan. 8 millionga 300 ming kam bo'ladi. 7 500 dan. Fahriddin ozayib Erkin ketadi. aka, Men yo'q. realni mana sizga ham aytyapman. Qo'ylar ko'taradi uka, kichkina bir qo'y emas uka. Bo'ylari 85 plyusda o'zlariga ham borganda o'lchasa hijolat bo'lib qoladigan emas. Ya telefon qilishadi, ma'lumotlar berilaveradi. Bittasi o'tib ham ketdi, janavarda. Sho'xda qo'y Fahriddin. Bo'ldi Aka, uka 7 600 000. Yo'q, qarang, 7 500 dan xursand bo'lib. Baraka topsin Fahriddin, videoni cho'zmanglar. 7 500 000 7 so'mdan million ketdi 500 akalar. ming Uchalasini so'mdan bir yerga ketdi. oling, mana sizga. Maza qilib boqishadi. Sapchib ham o'tib ketdi janavar, qorasi yomon ekan lekin. Ketdi aka. Chars qo'ylar, chars. Bu endi akalar 3-partiyalarimiz. Siz telefon qilsangiz aka qo'ldan kelgancha ishni bitirishga harakat qilinadi. Akalar, so'nggi partiyalarimizga soni 4 dona, bir pachka, 2 dona sariq, 2 dona qora kashtanglaridan. Qo'chqor sovliq. 3 ta sovliq, bitta qo'chqor uka. Ana shu qop-qora, tum qora turibdi, dumbali mana chekkada. Ana shu qo'chqor uka. Qo'chqorni ham o'sha lideri. Demak, o'zidan o'zi ko'payib yuraveradigan variantidan akalar. Yeb ichari zo'rmi aka? Yeb ichishiga uka 1 hafta kafolat. Ana. Bizda uka 1 hafta, asli qo'yni nimasi bo'lsa 3 kunda chiqadi. Lekin uka 1 hafta olishaversin. 1 haftaga akalar garantiyalar berilaveradi mana. Qo'yni o'ynab turishini ko'ring mana. O'ynab kulib, O'ynab, yayrab bular turibdi. uka Ketdi mana. Charchovlari chiqib mana maza qilib o'ynab yuribdi. Yoshlari qanaqada aka? Yoshlar uka 3 oylik. 2,5 oydan o'tgan 3 oylik. 3 oylikdan ham buni qorasi sovlig'imiz o'tganroq uka. Plyus minus aka. Ha, 3 oylik plyus minus deylik. Aka, narxi to'rttasini bir joyga olishsa. Ha demak, ariqda bo'yida Qo'y bo'lib qoladi bu. Fahriddin bitta aytaman so'ramaysiz, ha deng. Hop, 3 100 000 so'mdan uka. 3 milliondan tekkiz aka. Fahriddin. Erkinboy aka. Dangalga dangal. Uka Erkinboy aka deyapsiz. Mana shu safarga 3 50 000 so'mdan bo'ladi. Yo, 50 mingga aka, nima bor ey. demanglar obunachilar. 3 millionga asli men mondali qo'y qolmadi Fahriddin. Aka 3 million so'mdan olgan odam baraka topib, maza qilib boqsin. $1000 barakali bo'lsin uka. Mana qo'yni ko'rsating. Mana sariq qo'yni o'zini uka yangi yilgacha boqsin, bo'la bo'lmadi deganda $500 qo'yib oladi. Arashanga tortib ketadi, rangi ham, garbonosi ham. Ushlab olib bunaqa demayin. 3 million so'mdan Fahriddin 3 million so'mdan 12 million pul oladimi? $1000 pul olar ekan, to'g'rimi? $1000 olsin uka, mana qo'chqorni ko'ryapsiz, yomon qo'ymas. O'zingiz sinmagan uka. 12 million so'mga ozmas xayrini yana qilib beraman bo'pti. Barakasini. Qovog'ingizni somang Fahriddin. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Endi laykni bosib telefon qilsa ish bitadi aka. Bitadi, bitadi. Bitmaydigan ishni o'zi yo'q. Bonus uka 12 millionga 4 ta qo'y. 4 ta kalla. Bugunga shularmi aka? Ha, bugunga shular endi obunachilar laykni bosib, qo'llab Erkinboy aka otangizga rahmat deb turinglar. Biz yana izlanishda davom etib, kanalni rivojiga like bosaveringlar. Biz yana qisqa tanaffus qilib qo'ydik. Bundan ba'di haftada bir kun Faxriddin syomkalar davom etkazamiz. Gap yo'q aka, joning sog' bo'lsin.